Onajon, men sizga kuling dedim. Qoziq olib kelmaysanmi? Men bilan kulib kulib turaman. Ha? Qoziq Yana nima qilay? Qoziq nimaga kerak sizga? Kulib turaman-da, tirjayib. Onajonim, Ha? ko'z tegmasin sizga. He, nimaga ko'z tegadi? Endi semiryapsiz-da. Semiryapmanmi? Xudoga shukur. Sen pashaqsan-da, pashaqsan. Shuning uchun semirmaysan. Voy. Bildingmi? Tegim aytaymi? Ha. Zaharsan, Voy. yig'loqsan. Bildingmi? Ha, bildim. Men kulib o'tiraman, mazza qilib. O keldi, o ketdi. Ana qizim kelyapti, ana o'g'lim kelyapti. O'tiraman rohat qilib. Onajon, lekin bu semirish ham yaxshilikka olib kelmaydi. Bekor aytsan. Ye, pashaq bo'lib yurish kerak endi. Pachaqlik yaxshi, ona. Pashaq bo'lib yurgan bo'lmaydi. Semirib yurgan yaxshi. Ona semirsa eshikdan sig'may qoladi. Yo'q, unaqa qilma, unaqa dema. Semirib bo'lgan yaxshi, pashaqsan.